Hey Suyunum. Hey, yordam kereyim, ha? Nima bo'ldi? Ha. Kerak, yordam bereyim, ha? Mansur canım hayat bu gende. 41 yaşta kirgen bularken. Ha. Eğer tri bu gende de siz bilen şuna kadar sohbayıp kargenimizde kovagen bularken. Bir güçü hem, ol güçü hem Allah. Rızkı kıskayken. Ey kirgenin bilen kaç keler mi de? Ya? Mışkın avazı mı? Ha? Bilmedim. Müşkünü kike okşamaydı ki. Ye. Hazır şu tamamdan çıkıyor. Hazır. Ye. Nemedir bu? Ye. Vay. Ye. Bala ku. Kim taşlab ketdi ekan? Qaysi bag'ri tosh tashlab ketgan ekan? Voy. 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 Beringchi. Yiqit. De yarım tası taşlab ketgan ko'rinadi. Nima qilamiz? Militsiyaga xabar bersakmi-kun, ha? Yo'q. Yo'q, kiming, kiming. Yuring. Ketdik. Ha, buni qanday qilib boqamiz? Voy. Mana buni ushlang. Ya, bu yoq mana, ishingiz bo'lmasin. Qo'ymaysan-da bir. Voy, kichkinaligini. Kichkinaligini qarang. Voy. Har kuni uxlashdan oldin er xotin niyat qilib ichinglar. Nafasi o'tkir domlaga o'qitganman. Zora dardinglarga shifo bo'lsa deb. Endi men boray. Aytganlarimni qilinglar, xo'pmi? Voy, oyijon, o'tirmaysizmi? Hali sama o'g'lingiz ham kelib qoladilar-ku. Ha, yo'q. Ovsin ezi bolasini bog'chadan olishim kerak. Voy, ko'z tegmasin. Biram shirin bo'lgan, biram shirin bo'lgan. Tili ham bo'jon deb chiqdi. Bu uyda qachon bola kulgisi eshitilarkin bilmadim. Bo'pti, men ketdim. Oyijon. O'tiravering. Ko'chada oyim ko'rdim. O'tiring demapsan-da. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Aytdim, unamadilar. Anvar aka, bizni ham farzandimiz bo'larmikan? Yaxshi niyat qilaylik. Xudo xolasa bo'ladi. Oyijon, farzandli bo'lolmayotganimga kinoya qildilar. Endi oyim ham biz kabi qayg'uradilar. Sen ko'nglingni olma. Ha, ovsinimmi bolasi bor. Manda yo'qligini biladilar. Bog'chaga boraman demasdan indamay ketsalar bo'ladi-ku. O'zi oxirgi paytlar tirmoqdagidan qirqdiradigan bo'lib qopsan. Siz kinoyani tushunmaysiz-da. Menga oyimmi zinhor yomonlama. Unda oyim ham har safar kelganlarida davolanyapsizlarmi deb, yangilik bormi deb hadib so'ravermasdi-da. Falonchini beshik to'yiga bordim, pistonchini sunnat to'yiga bordim degan gaplari shunday jonimga tegib ketdi.
yaxshilikdan ham yomonlik izlaysan ha? Onamni dushmandek ko'rsan o'zingga. Yaxshi ham birga yashaymiz. Bo'lmasam Bolam, shu yerda mi? Oyi qarayib. Chiroylimi? Bolam. Shu ishni bekor qilibsan-da. Nega? Endi tug'ilmagan bolaga hech narsa olinmaydi degan gap bor-da, eskilarimizda. Endi oyi qiz tug'iladimi, o'g'il bolami, unisini bilmayman, lekin baribir 2 kg yotib olib keldim mana. Mamun shuni qarang. Yoqdi mı? Mayli. İlohim xayrli bo'lsin bolam. Oyi, qo'ying shu gaplarni. Oğlum, sen onayını yapanı bulma. Şimdi, ben geyim senlerine hadi bezo takılıp gel oruç kavasmaz. Gece, telefonda bir yapım var de kendi ebul odayız. Dinçleyin mi? Kaçan gece cim yürümakçısın. Hilal arayam. Farzandlı bu kalar. Senin hatının tuğmaz şekilli. Oyi, unaqa demang. O'zingiz 10 yilda, 20 yilda ham tug'adiganlar bor degandingiz-ku. Xo'p. Umringni shunday o'tkazmoqchimisan, shuncha yil kutib? Kutishdan boshqa ilojim yo'q. Iloji bor. Qanday? Boshqa ayol bilan nikoh o'qitib yashaysan. Nima? Ikkinchi xotinga uylanasan. Hozir ayrimlar shunaqa qilib yashashyapti. Oya, keliniz bilsa bormi? Xotiningga bildirmaysan. Yo'q oya, meni bunday ish qilishga vijdonim yo'l qo'ymaydi. Vijdon paydo bo'lib qoldi bu bolada. Mana shu tug'masga uylanganingda vijdoning qayerda edi? Oya, qo'limdan kelmaydi, tushuning. Mana endi vijdon uyg'ondi. Xotinga kelganda vijdon bor, onaga kelganda vijdon yo'q. Menga qara. Avlodimizni kim davom ettiradi? Ha? Hozir vijdon nimas? O'zingdan zurriyat qoldirishni o'yla. Men xotinimga xiyonat qila olmayman. Xotiningdan yashiramiz. Yo, undan qo'rqasan. Yo'q. Bitta bolani eplab tug'ib bera olmadi-ku. Bolam, o'zim senga bir qizni mo'ljallab qo'ydim. Juda go'zal. Qaddi-qomatlari kelishgan. Keyin ko'zlari ham kulib turar ekan. Ha, bitta farzandi bilan ajrashib kelgan. Bolam, xotiningdan 10 marta chiroyli. 100 marta xushmuomala. Menga qara. Hali o'zing o'sha ayolni yoqtirib qolasan. Keyin oilamizga ham mos. Ne qara. Shu boshidanoq senga rossa qarshilik qilganman, shu xotiningga uylanmagindim. Onangning gapiga quloq solmay, shu qizga uylanib befarzand bo'lib o'tiribsan. Bo'ldi. Endi men aytganimni qilasan. Oyi. Men boshqasiga uylanmayman. Odamlarni katta o'g'lingizdan nechta farzand deyishlardan charchab ketdim. Ertaga xolang bilan o'sha ayolni uyiga sovchilikka boramiz. Bir oy ichida to'y qilamiz. Oyi.
Bu gaplardan keliniz xabar topsa, ajrashib ketishimiz mumkin. Juda yaxshi bo'ladi. Yashirinib yashab yurmaysan. Keyin men ham o'zim niyat qilgan kelin bilan yashardim. Uni shunday go'zal muomalalarini ko'rib, ana tug'mas xotiningni javobini o'zing berib olasan. Oya. O'sha qizni uyiga hozircha sovchilikka bormay turing. Menga qara. Do'stlaringni hammasi bola chaqali. Senda esa bitta ham yo'q. Bu tug'mas xotining bilan yashaversang, bola bo'lmaydi ham. Oyi, balki ayb o'zimdadir. Yaxshilab eshitib ol. Men aytgan qizga uylanasan. Tamom va salom. Hali erimga ikkinchi xotin olib bermoqchimisan? Ko'ramiz. Kunlarni ko'rarmikansan? Hozir qopga sop qo'z suvga tashlaydi. Bu ishni baliqlar yeydi. Jon qanilar? Tirimlar? Bu nima deganing? Tirilar albatta. Ana, tashqarida o'tiribdilar so'rida. Akegaring bir xabar ham qo'ymaysan? Keldim deb. Boyagina keluvdim. Kiyimimni almashtiraman deb, askini ko'zim aylanib qopti-da. Ertalab salqinda yo'lga chiqish kerak edi. Quyoshda emas. Bo'lmasam siz boravering. Ma hozir chiqaman-a? Bo'pti, ovqatingni qaragin. Xo'p, xo'p, hozir. Xudoga shukr. Yaxshi o'tiribsanmi? Uchrashuv yaxshi o'tdimi? Qanaqa uchrashuv? Hamma gapdan xabarim bor. Nima? U ayolni shu yerga olib kelmoqchimisiz yo alohida uy berib yashaysizmi? Nimalar deyapsan o'zingni o'zing? Menga boshqa ayol kerak emas. Menga faqat sen keraksan. Menga qara. Tinchlikmi? Begarang yo'qarib ketdi. Ba'zan yo'q o'xshaydi, yo doktorga boraman. Amirga. Men tug'mas xotin emasman. Bizni ham farzandimiz bo'lgan. Nima? Buni sizdan yashirib yurgandim. Nimalar deyapsan? Qanaqa farzand? Men aybim yo'q. O'zimga qolganda aslo unday qilmasdim. Hammasiga oyiz aybdi. Mehribonlik uyda tarbiyalanib, ota-onasi kimligini ham bilmaydigan senday qizni men hech qachon o'g'limga olib bermayman. Bizni oilamizga to'g'ri kelmaysan. O'g'limni tinch qo'y. Harbiy xizmatdan qaytgandan so'ng o'zimizga munosib oila bilan quda bo'lmoqchimiz. Ungacha o'g'limdan nari bo'l. Yaqinlashma. Anvar akamlar va'da bergan-ku. Nima? Va'da bergandilar. Iltimos. Bunchalar sodda bo'lmagan.
Oğlum, sen bilen. Çünkü vaktini o'tkazgan xolos. Meni xonadonimga kelin bo'lishni orzu ham qilma. Bo'ldi. Gaplarni eshitishga ham toqatim yo'q. Agar o'g'limni ko'ziga ko'rinadigan bo'lsang, o'zingdan ko'r. Tug'ilganingga pushaymon qildiraman. Tushundingmi? O'zini tengingni top. Endi nima bu? Axir homiladorman. Keyin nima bo'ldi? Ilojsiz qolgach bolani oldirish uchun shifokorga bordim. Lekin vaqti o'tib ketgan ekan. Nega menga xabar qilmading? Qanday xabar beraman? Axir harbiy xizmat deydingiz-ku. Qolaversa, mehribonli uyda tarbiyalangan qizni kelin qilmaymiz. Oilamizga munosib emassan deb oyingiz qancha gaplarni gapirdilar. Qadargan anat. Sen o'shanda oyimga homilador ekanligingni aytishing kerak edi. Axir tushuning, qanday qilib aytaman? Gapimni eshitishni ham xohlamadilar-ku. Bola nima bo'ldi? O'g'il tug'ildi. O'g'il? Ha, o'g'il. Ammo lekin uni itlar. Qanaqa itlar? Borib tashlagan joyimga borib qarasam bola yo'q ekan. Lekin sal narroqda itlar. Kappa dargan anad! Esin joyda mı sen kotlinna? Şimdi sen taş mekir bolesen mi? Kanakıp! Oran taşak geçiş mümkün, yapır! Yapır! Buldu, buldu. Bana... Hazır şunu azabını tartıp oturup mahku. Cezayımla oraya mı? Agar homiladorligini bilganimda bunday qilmasdim. Meni kechiringlar. Kechiringlar. Joylardanmikin? Bekora bola. To'g'ri boq. Itlarga. Hilola, nima bo'ldi? Tur, tur o'rningdan. Tur, Hilola. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shuna qarash bor. Nima bo'ldi? Turing, turing. Hilola, tur. Nima bo'ldi sizga? Keling voy. Voy keling posha. O'zingizga keling. Hey, nima yomon bo'lib qoldingizmi? Mazasi bo'lmay qoldi. Bo'ldi. Opa. Ha, men sizni esladim. Siz o'sha ayolsiz. Qaysi ayol? Meni eslayapsizmi? Eslab ko'ring, opa. Men o'sha ayolman, esladingizmi? Men sizni tanidim. Faqat bitta oila bor. Bundan 7 yil avval bola boqib olishgan. 7 yil oldin dedingizmi? Bir qarindoshimizni chaqaloq deyshtdi.
Lekin bilasizmi, men bunga ishonmayman. Kim ham bolasini birovga berishga rozi bo'lardi? O'g'ilmidi, qizmidi? Voy, o'g'il. Ular qishloqqa ham qo'shilmaydi. Ha, bilasizmi, uylari voy, anu tepalikda. Hey, keling, yaxshisichi? Men sizga o'zim ko'rsataman ularni uyini. Xo'pmi? Yuring. Yuring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan, bolam? Ha. Bu kaptok meniki. Ha, senikimi? Ha. Kaptok o'ynashni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Mashina o'ynashni ham. Mashina o'ynashni ham yaxshi ko'rasanmi? Ha. Siz kimsiz? Assalomu alaykum. Bu bolani siz ona adashib qotsiz. Onas, yur. Bu yerga. Endi nima qilamiz? Bosh muhotda. Ko'nglim sezyapti. U bola bizniki. Xo'p. Shunday bo'lib chiqdi ham deylik. Lekin qanaqa olasan? Sudga bersakchi, bu ishni sud hal qilsin. Bo'lmaydi. Jinoyat hisoblanadi. Voy, qanaqa jinoyat? Sen ham bolani ko'chaga tashlab ketib, jinoyat qilgansan. O'sha kuni bolani itlar yeganmi yoki cholik kampir olib ketib qolganmi? Buni hech kim bilmaydi. Balki rostdan ham qarindoshini bolasidir. Yo'q, siz nima desangiz deng. Aniq ko'nglim sezyapti, o'sha bola meniki. Xudo. O'shanda menga bir og'iz aytganingda bormi? Bo'ldi, qiling. O'zi ich etimni yeb yuribman necha yillardan beri. Mayli. Nima bo'lsa bo'ldi. Davron ukasi yaxshi advokat. U bilan bir maslahatlashib ko'raman. Qila qoling. Balkim ish chiqar. Borib kelasizmi? Mayli, yaxshi borib keling. Xola. Masalani o'zaro tinch yo'l bilan hal qilaylik. Agar kelishib olsak, hammamizga yaxshi bo'ladi. Biz hamma ma'lumotlarni aniqlashtirdik. Xola bizaniki. Unga shak shubha yo'q. Tug'ilishi bilan bolani tashlab ketgan ayol meni kelinim bo'ladi. O'sha keliningiz vijdonsiz ayol ekan. Hayvon ham bolasini himoya qiladi-ku. Hayvondan battar ekan. Tirnoqqa zor bo'lgur. Xola, shundoq ham tirnoqqa zormiz. Bolasini tashlab ketgani uchun kelinimni Alloh jazoladi. Chiqinglar uyimdan. Unaqa bolasini tashlab ketadigan, bemehr onaga beradigan bolam yo'q. Bolani bermayman. Yo'q, chiqinglar, ketinglar bu yerdan. Sizlardan iltimos. Bolani olib ketishimizga ruxsat beringlar. Iltimos. Xudoy berdi meni bolam. Meni bolam. Bolani hech kimga bermayman. Bermayman. Chiqinglar bu yerdan. Ketinglar, ketinglar. O'zingiz bos. Kampirimning qon bosimi ko'tarilmasdan keta qolinglar. Boringlar. Bir marta ko'rib ketaylik, jon opajon. Bolani tirnog'ini ham sizlarga ko'rsatmayman-da. Yo'q. Yo'q.
Kete kalıyorlar. Kedinler. Çık kedinler. Kete kalıyorlar. Özünde bas, özünde bas. Mingim de karamay. Bolanı hiç kimge vermeyim ha. Vermeyim ha. Bolalar bilen urushmasdan oynadın mı? Ha. Ha yaşa. Azizning dadasi ko'p mashinalar olib keldi. Voy. Unda mashinalar o'ynabsizlar-da? Yo'q, u qizg'andi. Men oyim bilan dadam qachon kelishadilar? Ayting menga ko'p mashinalar kelsinlar. Voy bolam. Bora qol, usti mashinani almashtirib chiqqin. Bora qol, bora qol. Ay, yasha. Baraka top. Yaxshiyam, Xudoy berdi. Ya, ota-onang chet elda deb ishontirgan ekanmiz. Kechalari uxlamasdan qancha shu bolaga qaraganimiz bilan o'zini ota-onasi bo'lishini xohlar ekan. Albatta. Biz qancha yashaymiz, berguvchi ham, olguvchi ham Alloh. Menimcha ota-onasiga topshiradigan vaqt keldi. Yo'q. Yo'q, Xudoy berdi meni bolam. Men uni hech kimga topshirmayman. Yo'q. Bu meni bolam. Bolani berib yuborguncha bugunimdan o'lganim yaxshi. Bizning yoshimiz ham o'tib qoldi. Ertaga bizdan keyin Xudoyberdiga kim qaraydi? Uning hayotini ham o'yladingmi? Dedini o'ylantiramiz. Siz bilan men haligi ibaralarni yetaklab yuramiz. Kalta o'ylayapsan-da, kampir. Kalta o'ylayapsan. Men boladan xabar olib kelay. Bor, bor, bora qol. Siz kim bo'lasiz? Menmi? Men oyim bo'lasizmi? Ha. Ketgandan keldingizmi? Ha, bolam. Onang bo'laman. Ayjon. Bolajonim. Bola. Senga ko'p o'yinchoqlar olib keldik. Ha. Canım, deden ham geldin. Ha, gittik babam bilan buvamni oldiga. Yok, yok bola canım ki, askini sen meni oldim do'tir. Bilmaysizmi? Yok, juda ham katta bola bo'lib ketibsan-ku. Bola canım, men. Voy bolam ey. Otash bo'lib yonayapsan, ha? Ay, bola canım. Ha. Ana zora sig'in tushsa. Voy bola jonim. Tuzalib ketdim bolam.
Kanı bolam. Su içi var. Dur oğlum. Kit. İçi var. Kanı kanı. Az gene bolam. Kanı kanı. Aa, bereket ol. Yakşı mı sen? Başın ağrı kaldı mı? Yakşı bop gitti sen. Oyumda kurgim geli yaptı. Axir aytishadi-ku, tuqqan emas, boqqan ona deb. Balki bolaning tinchini buzmaganimiz ma'quldir. Ha, to'g'ri aytasiz. Agar ular bolani topib olmaganlarida, balki bolamiz nobud bo'lgan bo'larmidi. Bolamizda mendan ko'ra ularni haqqi ko'proq. Buni bilaman. Ke bola. O'tirgan bola. Voy bola jonim. Hamma bolalar ota-onasi bilan yashasin ekan. Qarang. Hatto bizni payqashmadi-yami. Kelinglar, kelinglar, assalomu alaykum. Kelib o'yimni nurga to'ldirmaysiz-ku. Keling, assalomu alaykum. Sizlar qaramaysizmi? Kelinglar, kelinglar. Keling, keling. Marhamat. Kelinglar, kelinglar. Yuqoridan chiqing, yuqoridan. Keling, marhamat.